Mahallamda nima qilyapsizlar mahallamda, ha? Спрос keldimi o'g'lim uchun? San olib turib chiqdingmi o'g'limni? Ha? Yo'q, jiyanim, gapirib qo'ygan joyi bu. Men unga pul berganman. Qalay pul berdingmi? Menga qarab buni qo'ygin. Bugun shart bajarasan, qiyin shartni. Terim, vaqt keldi. Mahallada nima qilyapsan? Bu terimda mana gapirib qo'ygan joying bu, to'g'rimi? Gapirganmi? Ha. Mayli, poxuy. Terim gapirib qo'yding, karladingmi? 10 ta shot olsang, men senga $200 pul beraman. Menga qara, o'zingga ishonasanmi? San nima qo'yasan? Hozir shaxtagonligiga qo'yaman. O'rtaga nima qo'yasan? Qancha qo'yay? 100 ta qo'yaymi? 100 ta 50 qo'y. ming UC. Qayerdan olasan 50 ming UCni? 50 ming UCni Bulldrop sayt bor. Bilasizlar, Bulldrop saytiga kiraman, promokod joyiga shah bana. Qara, katta harf lotincha bilan Timur o'zgargan promokod Shunaqa, shunaqa yozaman. Virus bilan qo'shib katta chiqarasan, prizga qo'yasan. Agar men yutsam, O'rtalarga. o'shani puli kerak emas. Mana obunachilar 100 yil tarqatib yuboring. 10 shot ololmasang, menga qara 10 shot olmasang, Vallahi. katta shart bajarasan. Qo'ya olaymi? Yo'q, mana shunday gaplashyapman. Sen gapirib qo'yganmisan? O'yin bo'ladimi? Yana olib chiqasanmi o'g'lim manaqiga? Ana kir moshina. Sizdanmi jigar? O'tir moshinaga. Kir. Ketdik. Bolalar, bir kunda 50 mingta like qilinglar, ertaga bular videosi chiqadi.